Xitoy Sharq Turkiston xalqiga qartilgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini kuchaytirish uchun atalmish Uyg'ur avtonom rayonluq siyosiy kengashining 2024-yillik kengash planini bekitgan bo'lib, planda atalmish islom dinini xitoylashtirishni cho'nqur ilgari surish siyosatini alohida ta'kidlagan. Atalmish Şinjan Kundalik gazetining 19-yanvar xabar qilishicha, Uyg'ur avtonom rayonluq siyosiy kengash 2024-yillik kengash plani bekitilgan bo'lib, planda yana Şinjanni madaniyat orqali oziqlantirish, islom dinini xitoylashtirishni cho'nqur ilgari surish kerak deb jariselangan. Xitoy hukumati yaqinqi bir necha yildan buyon Xitoyning ishg'oliyat siyosati bilan qarshilashib kelayotgan islom dini va uningga e'tiqod qilayotgan Uyg'urlarni yo'qotish va qirg'in qilish uchun munosabatlik atalmish yangi qonunlarni tuzib chiqib, majburiy ijro qilgan edi. Bu munosabat bilan 2018-yildan 2022-yilgacha bo'lgan 5 yil ichida Sharq Turkistonda islom dinini xitoylashtirishning qonunlashtirilganligi e'lon qilingan edi. İsrailiya bilan Hamasning G'azzadagi to'qinishi keskin davomlashayotgan bir paytda Xitoy vakili Xalqaro adolat sud mahkamasida so'z qilib, Falastinning zo'ravonlik kuchi orqali Isroiliyaga qarshi turishi terrorlik hisoblanmaydiganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy Tashqi ishlar ministrligi xalqaro kelishim va qonun mahkamasining boshlig'i Ma Shinming 22 fevral kuni Xalqaro adolat sud mahkamasining Falastin masalasi haqidagi yig'inida Xitoyning maydonini sharhlagan. Uning ko'rsatishicha, falastinliklarning o'z taqdirini belgilash yo'lida Isroiliyaga qarshi qurolli qarshilik qilish huquqi bor ekan. Uyg'urlarning qarshilik harakatlarini va noroziliklarni terrorlik bilan ayblab kelayotgan Xitoyning xalqaro sudda chet elning besilishiga zo'ravonlik orqali qarshi turishni terrorlik emas deyishi xalqaro ijtimoiy aloqa suplarida g'ulg'ul qo'zg'amoqda. Xitoy Germaniyani jug'rafiyalik siyosiy jiddiylik keltirib chiqargan savdo qo'riqchiligi va siyosiy qutblashishdan saqlanishga chaqirdi. Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi Germaniya Federatsiya bosh ministrligining tashqi va bexatarlik siyosati maslahatchisi Jens Plinter bilan ko'rishganda yer shari kuchi va ta'siri bor ikki davlat o'rtasidagi yaxshi munosabatni taraqqiy qildirishning dunyoni texmi muqimlik bilan ta'minlaydiganligini ta'kidladi. Amerika Avam Palatasi Xitoy Kompartiyasi bilan raqobatlashish alohida komitetining raisi Mike Gallagher boshchiligidagi vakillar o'miki Tayvan rahbari Tsai Ing-wen va yangidan saylangan rahbar Lei Chingde bilan ko'rishdi. Vakillar o'mikining ziyorati Amerika Davlat ishlari mahkamasining Tayvanga 75 million dollarlik qurol setishini tasdiqlashiga to'g'ri keldi. Beijing hukumati ziyoratga inkos qaytarib, norozilik bildirdi. Xitoyda uy bahosining tuvallishi, uy mulk kasbida saqlanayotgan qarz masalasi va mablag'ning tuvallishi bilan parallel davomlashmoqda. Davlat statistika idorasi e'lon qilgan turalg'i uy baho ko'rsatkichiga qaraganda 2024-yil 1-oyda 70 cho'ng va o'rta tipdagi shaharlarning 56 sepida yangi uy bahosi tuvallagan. 68 da nimkash uy bahosi tuvanlagan. Xitoydagi bir muzliq tosh yo'lda 100 dan ortiq mashinaga chetishliq zanjirsimon qatnash voqeasi yuz berdi. Hodisada 9 odam yaralangan bo'lib, 3-ning yarisi og'ir ekan. Egilishicha 100 dan ortiq mashinaga chetishliq zanjirsimon qatnash voqeasi Jiangsu o'lkasidagi qor muzliq tosh yo'lda yuz bergan. Xitoy markaziy televiziya stansiyasi voqea yuz bergan naq maydondagi suratlarni tarqatgan bo'lib, bu yerda necha 10 mashina bir-biri bilan so'qilib ketgan.